Qaysi kalla bilan qilgan? Bunday qilib o'taymi? Voy, молодцы. Уже anaqa tajriba borda o'zimda, спокойно o'zimni yig'ishtirib olib, ja unaqali reaksiyani oshirib yubormasdan harakat qilsam ham bo'laverar ekan buyog'iga. Уже kuchayib, men pirvo bo'lib ketib qolibman men. Mana shunday chiqiladida, ba'dan резкий sakraymiz. Bunday qilib, opa, mana ko'ryapsizlarmi? Sizlar ko'ryapsizlarmi? Va bu o'yin tugaydi hozir. Hozir tugaydi. Ishonaveringlar. Tushib ketmasamlar. Bitta tushib ketsam tamom. Nima bor edi u tepada? Mana unga sakray birinchi. O'zimcha eshildimi? Eshildimi? Managa sakra. Bunday qil, mana shu yerdan katta sakrash. Opa! Tumanni ichida ko'rinmayapti ham. Nima mana u? Tar o'zimi? Hozir ko'rinsin, keyin sakrayman. Ha, mana ko'rindi sal-pal. Mana tarvuz. Iye, endi qorli lokatsiyami? Bittada sakra. Opa, молодцы, молодцы, sekin. Bu yerda tushsam tamom degani. Roro конец film degani. Opa. Oy, молодцы. Ya, qori bobomiz oppoq peshonasi yalpoq ko'k sharpi bor, shapkasi ham bor. Shunday mana saklanadi, undan keyin u yoqqa sakraymiz, keyin bu yoqqa sakraymiz, keyin tepaga chiqib ketamiz. Endi qorli lokatsiyaga ham kelaverdik. Sekin, sekin, sekin. Voy, qorami sirpanchiq ekan bu. Voy, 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 qachonman, qachonman. O'sha voy, teshigiga tushdim. Voy! Zato boshiga tushib ketmadim-u. Reaksiya ham yo'q. Hali asab buzilish reaksiyalari, unaqa narsalar umuman yo'q menda. Nimaga? Chunki menga buyog'i вообще oson o'taman. Nimaga? Chunki bilaman-da men. Bu yillardan men fitfilyon marta o'tib ketganman. O'tishni ko'ryapsizlarmi tezligini? Mana bu qaranglar. Ye. Ya, sal o'xshamadi. Nafaslarim qisib qoldi. Yugurganimdan emas, ko'p so'kinganimdan bu. Keldim yana seni oldingga. Qorbobo. Bunday o'tchimaga qilib. Opa, молодцы mana. Уже ikkinchi urinish, уже ikkinchi urinishda yaxshi, yomon emas. Endi mana shu yerdan sakrashim kerak. Opa, ulgudim, yetdim. Bo'ldi. Qorli lokatsiyadamiz biz. Voy, молодец.